Jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi va kim Alloh Rahmondan g'aybdan qo'rqqan bo'lsa va Allohga itoatli qalb bilan kelgan bo'lsa, ana o'shalarga jannatga kiringlar, sizlarga salom bo'lsin, salomat holda kiringlar deyiladi. U yerda nima istasa bor, istamagan qo'shimchalari ham bor. Albatta bu oyatlarda har bir qalbi ochiq insonlar uchun, aql yuritgan insonlar uchun oyat ibratlar bordir, eslatmalar bordir. Oyat suraning oxirgi oyatlari qiyomat haqida bo'ladi yana. Qiyomat kunida yer yoriladi, odamlar chopqillab chiqib kelishadi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ularni demak jamlaydi. Zalika yawmul xuruj. Mana shu sizlarni to'planadigan, chiqib keladigan kunlar mana shu deyiladi.